Assalomu alaykum hafta bozor obunachilari. Bugun e'tiborlaringizga sizlar anchadan beri so'rayotgan Captiva 1, Captiva 2, Captiva 3 o'xshagan mashinalarni hamda trekkerlarni havola etamiz. Trekkerda gazligidan, Captivalarni ham o'sha gazligidan, gazsizidan, xullas barcha turidan e'tiborlaringizga havola etamiz. Marhamat, videolarimizni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Videolarimizda birmuncha kamroq bo'lib qolgan bo'lishi mumkin Captiva, chunki sababi bozorga kamroq chiqibdi bugun. Qo'qon mashina bozoriga Captivalar kamroq chiqibdi, o'shaning uchun kamroq bo'lib qoldi. Keyingi videolarimizda imkon qadar harakat qilamiz ko'proq mashinalarni e'tiborlaringizga havola etishga. Videolarimizga like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar qizil pachcha tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yasizlar. Keyingi videolarimizda qanaqa mashina chiqarishimizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Do'stlar, hafta bozorida Captivani haligi kamyoblaridan, sababi 2011-yil ishlab chiqarilgan mexanik korobkaligidan. Bilasizlar, bular 2.4 obyomli motorda bo'ladi mana. 2.4 obyomli mexanik korobkadagi Captiva 2. Chiqariq o'zgartirish kiritilmagan. Yo'q. Zavodskoy holatda, kraskalarini toza deyapti egalari. Balonlar ham yaxshi mana, ko'ryapsizlar, balonda ham chiqim yo'q. Yurgani 170 115. Ha, 115 ming, 115 ming probegda. Ko'ryapsizlar. Mexanik korobka. O'rindiqlar qizigi, zavodskoy mexanizm. Aytib o'tganimizdek, mashinaga hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan, ham yo'q, o'sha zavodskoy holatda turibdi. Mexanik korobkaligidan so'raganlar bor edi Captivani. Qiziqqanlar bo'lsa, hozir nomerlarini aytaman egasini. Aloqaga chiqa olasizlar, mashina narxini aytaman. Mashina benzinli do'stlar. Gaz yo'q, mana zapas balon. Aka, narxi necha pul deymiz? 13,5. 13,5 ming kelishiladi. Nomer aytib qo'ying. 91 kod bilan 246 46 44. Raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Savdosini aytib qo'yamiz, unchaga bermadi, uncha qursa berar ekan deb. 13 ga berib yuboriladi. Ma'qul kelsa aloqaga chiqaringlar. 13,5. Captiva so'raganlarga marhamat, 2009-yilda ishlab chiqarilgan Captiva. Xo'p. Traskasi bitta mana shu chap qanotda bor deyapti, hozir ko'rsataman. Ko'ryapsizlar, mashinaga gaz qo'yilgan, propan ekan. Reduktori mana 4-chi paketdagi, o'sha hidi chiqmaydigandan. 3.2 obyomli motorda bo'ladi, bilasizlar. 3.2 obyom, 235 ta ot kuchi. Kraskasi mana shu yerda, qolgan joylar toza deyilyapti. Balonlar yaxshi. Xo'p. Yurgani 155 ming dedingizmi? 155 ming ekan yurgani. Avtomat korobka, Captiva 1 dan nechinchi pozitsiyasi bo'ladi o'shanda? 3-chi pozitsiyasi. Narxi? 11 ming so'rayapti. 11 ming kami bor kelishiladi. 65 talikmi? Tabletka balonmi? 50 talik. 50 talik kichinada. Mashina ma'qul kelsa, necha raqamga telefon qilasizsan? 93lik. 93 kodi bilan? 730. 730. 12-26. 12-26 raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Aka, necha pul bermaysiz buni? 10300ga bermaysiz, qo'shganga berasiz. Bozoringizga bersin. 10300ga berilmayapti, qo'shganga beramiz deyapti. 11 ming so'ralyapti o'zi. Orqadan ko'rsatuvchi. Hozir gazini ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Gazi mana 48 talik kichkina balondan gapiraman tabletka. Nomerini aytdik, narxini aytdik. Ma'qul kelsa aloqaga chiqaringlar. Captiva so'raganlarga marhamat, Qo'qon mashina bozoridan 2013-yilda ishlab chiqarilgan Captiva 100 9000 probegda. Kraskasi qanaqa? Toza. Kraska toza ekan. 109 ming yurgan mashina. 13-yilda ishlab chiqarilgan, balon holatlari ham yaxshi. Akalarni o'tkazib yuborib, keyin salonni ko'rsataman. Salon ko'rinishi. Ko'ryapsizlar, avtomat. Cho'ti gazi ko'rinmayapti. Op. Zapas balonlar joyida. Kraska toza deyilyapti. Ko'ryapsizlar, mashina benzinda. 13-yiligi Captiva. Hop.
Aka narxi necha pul buni? 17 ming. Kami bor? Kelishilar-da? Chapcha. Xo'p, faqat naqdkami? Naqdcha. Ma'lumot uchun nomer aytib qo'ying. 97 kod bilan 760 787 0087 raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Sodasini aytib qo'yamizmi? Bermaganingizni aytib qo'yamizmi? 16.5 berganmiz. 16.5 berilmadi. Yaqinlashib qoldim o'zi. Ajib-chipcha qo'shasiz, mana shu Captiva'ni olasiz agar mashina ma'qul kelsa. Captiva bir so'raganlarga marhamat. 2010-yil ishlab chiqarilgani. Qo'qon mashina bozoridan ko'rsatyapmiz. 235ga 60-18 razmerli yaxshi balon ekan. Nima deydi? Shinalari chiqib yo'q. 2010 135 ming yurdi deyapti egalari. Hozir bir qator yana aniqlik kiritamiz. Agar biz tomonda adashmoqchilik bo'lgan bo'lsa, gazi bor ekan. Kraskasi toza deyilyapti do'stlar. Kraskasi toza 2010-yil ishlab chiqarilgan. Hoppalik. Xullas mana gazlar 100 talik bo'lishi kerak, adashmasam, so'raymiz yana bir qator. Katta ekan. Gazi nechta talik aka? 100 talik ya? 100 talik. Xo'p. Yurgan necha ming dedingiz? 215 mi ekan do'stlar? 215 mi yurgan narxi? 12 ming kami bor. 12 ming kami bor, kelishiladi. Mashina ma'qul kelsa necha raqamga telefon qilasiz aka? 91. 91 kod bilan 699 2018 raqamlariga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalaridan olinglar. Aka savdosini aytib qo'yamizmi? Savdosini aytib qo'yamizmi bermaganingizni? Mashina ustiga kelishiladi. Bozor kelsa. Captiva so'raganlarga marhamat. 2013 dedingizmi? 11. Ha, 2011-yil ishlab chiqarilgan Captiva. 11. 11 aka. Yurgani qancha oldi aka? 113. 113 ming. Krasiyachi. Kraska toza, bitta pakalina gaz qo'yildi, 2 ming bo'ldi. Kraska toza, pakalina, 4-chi pakalina gaz qo'yilgan ekan. Balonlar yaxshi. Yurganini aytdik. Salonlari, o, chekovi ham anaqasidan taqib qo'yibdi. Do'stlar, shumka ham qilingan ekan mashinaga. Agar ba'zi dadasi chiqqanda 1 million pul ketardim men. Savdo bo'lyapti, boshqa mashina savdosi bo'lyapti. Hozir narxini bilamiz. Bu hozir taylini ko'rsataman. Mana ko'ryapsizlar. 60-65 talik ekan. Bo'ldi aka. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 90-li. 90 kod bilan 508 0709 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni o'zingiz olishadi. Narxi necha pul deb qo'yaylik? 13.5 ming aytyapsiz, kelishamiz. 13.5 ming kami bor, kelishiladi. Texnik holatlari yaxshi dedingiz. Ha. Bechkim holatda. Motor qanaqa motor aka buni? 3 obyomli motor, krishkasi yo'qmi? Programma qilganim yo'qda hali gaziga. Ha. 2 ming bo'ldi qo'yam. Programma qilib keyin krishkalarni qo'yib beraman. Demak, yangi gaz qo'yildi. Rezistor ham boshqachami mana bu? Pakelina. Pakelina rezistor. Ham shunaqasidan chiqqanmi endi? Propandikida endi, to'g'rimi? Propan mana filtri, mana bu kompyuteri. Bu rezistori. Qiziqqan aloqa ichib ko'rasizlar. Do'stlar, mana shu Tracker sotilar ekan. 2019-yil ishlab chiqarilgan, 41 ming probegda. Eng qizig'i gazlari bilan ekan, metan gazlari bor ekan. Kraskasini toza deyapti egalari. E mana. Kullasib, suvlarimiz ham ulanasin. Xo'p. 2019. Xo'p, shunday meni ko'rishmoqchi bo'lganman. Hayt.
Yürüyene 41 bin bana görüyorsunuz. 41 bin. Premiere'den avtomatik arabaya 3D korusu alıp koyuyken kreskesini taze yaptı. Yeli 19 şunki bu yenge uçuşadı. Peki şunki masakken. Hop. Gazı metan değil yaptı bana. 90 tarlık temir metan. Görüyorsunuz zapas balonları geçe. Joyda türüp taze bunu. Narkını bilemez. Egasi nomerini aytaman, ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Osiyla mashinaga tayyor jihozlangan mashina bo'lsa-da, mashinani qotirib gaz qo'yaman, uxlaman deb yurmaydi. Narxi necha pul buni aka? Bu aka necha pul bo'ldi bu aka? 18000. 18000? Oy, bular nimcha qimmat deganlarga nima deymiz aka? Tayyor gazi bor ekan, kerasi toza ekan deymizmi? Bozorda ham qimmat. 100 metallari undan qimmat. 7.5 mingdan. 18.5. Yo'q, yo'q, yo'q. Uncha emas. Kelishiladi yana. Dehqonchilikmisiz sizlar? Kelishiladi. Ha, dehqonchilik. Tushunasizlar do'stlar, dehqon egalaridan ekan. Ma'lumotchi nomerni aytib qo'ying. 97 97 kodi bilan 208 208 49 42 raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni egalaridan olinglar. Aka, necha pul bermadiz bugun buni? 17200 dollarga berilmadi. Qo'shganga beriladi. Do'stlar, 17.5 mujallab turgan egasi 17200 ga berilmadi. Qo'shganlar bildilar ekan. Aka, sotib qanaqa mashina olmoqchi buni? Biznesga tikasiz. Bozorga bersin.